Assalomu alaykum, assalomu alaykum, obunachilar. Mana sizlar bilan har doimgidek Bunyod TV. Qo'qon bozoridamiz. Mana shu joyimiz, mana kelganda bu tarafdan ham, u tomondan ham угловой. Narxlar tanishtirib o'tishdan boshladik. Behijolat. Oldin narxlar tanishtirib o'tishdan oldin bitta layk bilan obuna bo'lib qo'ysanglar, video yanada sifatli, manfaatli bo'ladi. Keyin bir ikkita murojaatim bor. Uyda o'tirib, uyda yotib, mana negativ, masalan, aldaysizlar, bu narxda yo'q, u bu. Mana, qadrli obunachilar, Telegramga kirganlaringdan keyin shunday поиск ga "Оптом dan Nozaxon" deb bitta qidirasizlar. Shu chiqqan birinchi kanal bizniki, bitta o'tib olib, ana shu gruppamiz, hamma narsa оптом narxda tashlanadi. Har kuni yangiliklar, hamma turdagi narsalar tavsiyalar bo'ladi. Razmerlarigacha hamma ma'lumotni berib o'tamiz. Заказ berib, личка mizga yozaverasizlar bemalol. Diqqatiga, qachon ko'rgansizlar, yozib ko'rdinglarmi? Uyda o'tirib unaqa qilishni keragi yo'q. Tirs olay, mana anavi narsa 100 mingmi? Bo'ldi, palonchi palonchi yerga доставка, alo uka, bo'ldi, chiqarib yuboring, bo'ldi, klik bo'ladi, ishi bitadi. Nechta odamni rozi qilib, mana chiqarib yuboryapmiz kuniga 20 ta, 30 ta. Yotib olib, undan negativ bildirishlar endi hech kimga ham yoqmaydi. Turib, harakat qilib, bitta chiqarib yuboring, aloqaga chiqsanglar bo'laveradi. Endi ba'zi birlarga tegishli, ba'zi birlar, Xudoga shukur, zo'r. Narx 95 mingdan, bugun вечерний ko'ylak, mana ularimiz 100 ming so'mdan. Bular ichi лямка li, вообще zo'r narsa. Mana sizlarga bugun video uzoqlab, bitta layk bo'ling, 20 mingta ham bo'ldi, 21 mingta qilib olsak bo'ldi. Mana 100 ming so'mdan ikki xil model bu ham. Nimaga arzon deyishlar mumkin. Hammada shunaqa o'y o'tadi, obunachilar. Masalan, 280 ming sotilyapti, bu boshqa, masalan, yonimizdagi bozorda. Sabab, o'zimiz Xitoydan olib kelyapmiz, o'shaning uchun ko'ngilda to'q. Masalan, mana bu ko'ylak 100 ming so'm bu ham. Размер 46 dan 50 gacha tushaveradi. Mana u ham shunaqa 100 ming, qolgan hammasi nimcha komplekt, hammasi 100 ming. Ko'raverasizlar. Ming so'mdan yaxshilab tushuntiryapman degan umiddaman. Ko'pchilik yozyapti. Manzil, ko'pchilik so'rayapti. Manzilimiz Qo'qon shahar, Yangi bozor. Mana ko'raverasizlar, 100 ming so'mdan. O'sha narsa komplekt, bu ko'ylakni o'zi bas nimchasi, keyin вообще zo'r narsamiz kelgan, narxi ham, bitta laykni bosib qo'yilay turgan narx bo'ladi, obuna ham bo'lib qo'ying. Bomba narxda, mana qarang. Mana bu yozgi Singapur, Xitoy. Behijob. Shuni o'zini 180 ming sotyapti. Bizda qarang, buni 8 xil цвет i bor, ochilmagani ham bor. Necha pul deb o'ylaysiz? 85 mingdan, 5 mingdan Xitoy. Mana endi arzisa kerak shu bitta laykka. Mana. Nima beryapti hozir 85 ming so'mga, ishlab chiqarishni ham bermaydi-yu. Ko'raverasizlar mana. Mana o'sha narsa mana. Xuddi shunaqa bo'ladi. Hozir videoni tagiga gruppamizni ссылка si, gruppamizga o'tib olsanglar, nimaga gruppaga o'tinglar deyapman. Shu yerda yangi narsalar, размер, model kelganlar bo'ladi. Bemalol tanlab olaverasizlar. Mana o'sha narsa. Keyin kommentga ham ссылка ni qadab qo'yaman. Shu yerdan o'tib olaverasizlar. Behijolat, ko'ngili to'q qilib, hozir mana shu videoni tagiga mana shu yerda qator заказ larimizni berib yuboray turganimiz chiqadi. Rahmat, sog' bo'linglar, obuna bo'lib qo'yinglar.